بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة بقونج جمع معروزة مزنين موزوسة حلال كسب حق ده بولده همه لرمزك معلوم دين مز معتدل دين وسطي دين حربر اشته o'rta miyonalikni asosiga qurilgan din hisoblanadi. Shuning uchun musulmon kishi bu dunyoni ham oxiratni ham barobar olib borishligi dinimizning asosida buyurilgan ish. Bu ya'ni kasb borasida ham, ya'ni bu dunyoni bu dunyo oxirat ekinzori hisoblanadi. Bu dunyoda qilgan amallarimizga oxiratda mukofotimizni olamiz. Shuning uchun bu dunyodagi hayotimizni kechirishga, ya'ni hayotga kerakli bo'lgan narsalarni Alloh taolo sababiyat qonuni asosida bizga ko'rsatib qo'ygan. Ana shu sabablar, bu dunyodagi hayot kechirishimizning sabablaridan asosiysi mana shu halol kasb hisoblanadi. Bu halol kasb bizning o'zimizning amallarimizni qabul bo'lishiga, farzandlarimizni salohiyatiga, oilamizning farovonligiga asosiy ta'sir ko'rsatadigan narsa bo'ladi. Chunki mana shu kasbimizdan topgan taom bilan taomlanamiz, sharob bilan sharoblanamiz. Luqmani halol bo'lishligi mana shu narsalarga o'zini ta'sirini ko'rsatishi hammamizga ma'lum. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Imom Tabaroniy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. Talabul halali vajibun ala kulli muslim. Halol rizq izlash, uni talab qilish har bir musulmon uchun vojibdir. Mana shundan ko'rinib turibdiki, dinimiz bizni halol kasb qilishga buyuradi. Yuqorida aytganimizdek bizni hayotimiz uchun zarur bo'lgan, hayot kechirishimiz uchun zarur bo'lgan narsalarni, sabablarni Alloh taolo bizga muhayyo qilib qo'ygan. Qur'oni Karimda shu haqida Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi. Astaidu billah. Allohu allazi xalaqas samawati val arda va anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum va sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi va sakhkhara lakumul anhar وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ Alloh osmonlaru yerni yaratgan. Osmondan suv tushirib, u ila mevalarni sizga rizq qilib chiqargan. O'z amri ila dengizda suzmog'i uchun kemalarni sizga bo'ysundirgan va anhorlarni sizga bo'ysundirgan zotdir. U sizga doimiy harakatdagi quyosh va oyni ham shuningdek kecha ila kunduzni ham xizmatchi qilib qo'ydi. Albatta dinimizda halol mehnat qilish, kasbkor qilishlikni ajr savoblarini bayon qilingan. Qur'oni Karimning ko'p joylarida halol kasb ibodat bilan birgalikda zikr qilinadi. Jumladan namoz ibodatini ato qilgandan keyin tarqalib Alloh taoloning fazli halol rizq izlash ham Qur'oni Karimda keltirilgan. Juma surasining 10-oyatida Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi. Fa iza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurulloha katira la'allakum tuflihun. Bas namoz tugagandan so'ng yer yuzi bo'ylab tarqaling va Allohning fazlidan talab qiling va Allohni ko'p eslang. Shoyatki yutuqqa erishsangiz. Hadis shariflarda bayon qilinishicha
kasbning, inson kasbining eng yaxshisi o'z qo'li bilan qilgan mehnati, kasbi va savdosi hisoblanadi. Mana shu yuzadan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Rofi ibn Xadij radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. Amalur rajuli bi yadihi va kullu bay'in mabrurin. Eng yaxshi kasb kishi o'z qo'li bilan kasb qilishi va har bir yaxshi savdo deyilgan. Ya'ni bu yerdan ko'rinib turibdi hadisning ma'nosidan bizning halol kasbimizning eng yaxshisi qo'limiz bilan kasbkor qilgan narsamiz va yaxshi savdo hisoblanar ekan. Yana bir hadis sharifda Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar. Ma akala ahadun ta'aman khayran min an ya'kula min amali yadihi wa inna nabiyallohi Davud alayhi salam kana ya'kulu min amali yadihi. Kishining yegan taomlarining ichida eng yaxshisi, ya'ni yegan taomlarining ichida eng yaxshisi o'zini qo'lidan qo'li bilan topgan narsasi, kasb qilgan narsasi hisoblanadi. Albatta, Allohning nabiyi Davud alayhi salam ham o'zlari qo'llari bilan kasb qilgan narsadan yer edilar deyiladi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan ekanlar. Shunga asosan sog'lom, mehnatga layoqatli kishi o'zi va ahli uchun kasbkor qilishligi, mol topishi asosiy farzlardan keyingi farz hisoblanadi. Asosiy farzlar Alloh taolo buyurgan mana namozlarimiz, ibodatlarimiz, roza, zakotlarimiz. Mana shu farz ibodatlarimizdan keyingi farz halol kasb hisoblanar ekan. Shundan kelib chiqqan holatda kasbkor ham farz deyilyapti, lekin asosiy ibodatda chekka surib qo'ymagan holatda qilinadigan farz. Oldin ibodatlar, undan keyingi mana bu halol kasbimiz hisoblanadi. Kasbni katta kichigi bo'lmaydi. Halol yoki halolmasi bo'ladi. Bizni qilayotgan kasbimiz qanchalik odamlarni nazdida kichik yoki vaznsiz bir shu ham kasbmi deydigan darajadagi narsa bo'lishi mumkin, lekin Allohning nazdida unday emas. Halol kasb bo'lar ekan, u Allohning nazdida maqbul va sevimli narsa hisoblanadi. Bu haqda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar. La an yakhuza ahadukum ahbulahu thumma ya'ti al-jabal فيأتي بحزمة من حطب على ظهره فيبيعه فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. Biror tangizni arqonni olib toqqa borishi, u yerdan bir bog' o'tinni orqalab kelib odamlarga sotishi va Alloh shu kasb sababli uni tilanchilikdan asrashi, uning odamlardan tilanishi ular yo berib yo bermasliklardan yaxshiroqdir deyilgan. Mana bu hadisdan ko'rinib turibdi, o'tin yig'ishlik bu bir hunar deb ataladigan narsa emas deb ko'riladi odamlarning nazdida. Lekin halol kasb sifatida Allohning nazdida bu harom narsa, harom yo'l bilan topilgan ko'p pulgan pul, ya'ni topiladigan narsadan ko'ra afzalroq hisoblanadi. Bu haqda Hazrati Umar radhiyallohu anhu ham shunday deb aytgan ekanlar: "Ma min mawdi'in ya'tini al-mautu fihi ahabb ilayya min mawtinin atasawwaqu fihi li ahli abi'u wa ashtari." Ya'ni menga o'lim keladigan holat, o'lim keladigan yerlarning ichida menga yaxshi bo'lgani oilam uchun oldi sotdi qilib bozor qilib turgan joyim men uchun eng yaxshisi degan ekanlar. Ya'ni o'lim topadigan paytimda, halol rizq qilib turgan paytimda o'lim topishligim men uchun mahbub degan ekanlar. Albatta, kasbkor masalasida odamlar bir necha toifaga bo'linadilar. Ba'zi birlari bor, Allohga tavakkal qildim, har bir bandani rizqi Lavhul Mahfuzda bitilgan, o'sha rizqi albatta unga keladi degan nuqtai nazardan Allohga tavakkal qilib kasbkor qilmaslikni yo'lini tutishadi. Aslida esa tavakkul qilish payg'ambarlarning holi, kasb qilish esa ularning sunnatlaridir.
O'tgan payg'ambarlar va sahobalar, aziz avliyolar, kasbkorlar bo'lgani hammamizga ma'lum. Ya'ni Allohga tavakkal qildim, rizqimni o'zi yetkazadi deb hech narsa qilmaslik bu sunnatga xilof ish ekan. Ba'zi odamlar esa halol kasb qilishadi-ku, lekin dunyo ularni Allohning haqqini ado qilishdan, ya'ni ibodatlarini to'la-to'kis ado qilishdan to'sib qo'yadi. Shu bilan oxiratni qo'llaridan boy berib qo'yadilar. Bu haqda Qur'oni Karimda shunday deyiladi. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yurid harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Kim oxirat hosilini istasa unga hosilni ziyoda qilib berurmiz. Kim dunyo hosilini istasa, unga o'shandan berurmiz va unga oxiratda biror nasiba bo'lmas. Endi asosiy biz bugun mavzuyimizda yoritayotganimiz halol kasb qilishlik. Mana shu halol kasb qilishlik Alloh taoloning roziligi uchun bo'ladigan harakat bo'ladi. Ana shunday odamlar o'zlarining haqlarini oladilar va zimmalaridagi burchlarini ham ato qiladilar. Haloldan topib, halolga sarflaydilar. Shariatimiz bizdan talab qilgan kasb ana shu kasb hisoblanadi. Lekin bugungi kunimizda namoz niyozlik, ibodatli odamlar o'zini Allohni buyurganida yurib qaytargandan qaytaman degan da'vosi bor odamlarning ichida ham mana shu borada anchagina kamchiliklar bor. Namoz o'qiydi, lekin birovni haqqidan qo'rqmaydi. Roza tutadi, lekin tarozidan uradi. Mana shunaqa holatlar ham bor. Albatta, musulmon kishi bu narsadan uzoq bo'lishligi zarur bo'ladi. Taqvoni da'vosini qilamiz, lekin mana shu narsalarda Allohni buyurganiga yurmas ekanmiz, bu taqvoimizdan foyda bo'lmaydi. Mana shu haqida imomi Muhammad rahmatullohi alayhidan so'ralgan ekan. Taqvo haqida birorta kitob yozib bermaysizmi deyilganda, ana savdo sotiq haqida kitob yozib qo'yibman-ku degan ekanlar. Ya'ni taqvoni savdo sotiq kitobida ham taqvoga buyurilgan, halollikka buyurilgan. Ana shu o'shini o'zi kifoya qiladi degan ma'nodagi gapni aytgan ekanlar. Hozirgi kunda mana hammamiz alhamdulillah Allohni aytganiga, buyurganiga yurishga harakat qilamiz. Lekin bizda shunday tushuncha borki, Allohning haqqini ado qiladi-yu, lekin bandalarining haqqida kamchilikka yo'l qo'yadi. Bu narsa ham to'g'ri emas. O'zimiz bilamiz, rivoyatlarda keladi. Qarz bo'ladigan bo'lsa, masalan, shu qarzi masalasida aytiladiki, oxiratda Alloh taolo hamma gunohlarimizni kechishi mumkin. Tavba qiladigan bo'lsak, o'ziga yolborib, astoydil tavba qilib, ana shu narsalarni qayta takrorlamasak, Alloh tavbamizni qabul qilsa, gunohlarimizni kechadi. Lekin Alloh taoloning adolatiga to'g'ri kelmaydigan narsa bor, bandani haqqini kecha olmaydi Alloh taolo. Banda bilan bandani o'rtasida bo'lgan narsani Alloh taolo kecha olmaydi. Shuning uchun bandalarning haqqiga ham alohida e'tibor berishligimiz kerak. Bizga kichkina narsa bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin bu narsalarga e'tiborli bo'lishligimiz kerak. Mana masalan, hozirgi kunda kasb qiladigan ko'pchilik kira qiladi. Ko'chada yurib, oilasini, farzandlarini ta'minoti uchun ertalabdan chiqib ketib, kirada yurganlar biladi qanaqa mashaqqatligini buni. Lekin shu bilan birga shuncha mashaqqat bilan topilgan molini, pulini, rizqini arzimagan narsalar tufayli kamchilikka uchrab qolishiga, o'sha narsani halollikdan chiqib qolishiga sabab bo'lib qoladigan narsalarga qo'l urib qo'yadi o'zi bilmagan holatda. Ya'ni haq deganda faqat pul, mol tushunilmaydi. Ana o'sha ko'chada harakatlanib turganda birorta nimani olish uchun, yo'lovchini olish uchun ko'pchilikning yo'lini to'sib, yo'lning o'rtasiga to'xtab olishligi ham mana shu holatlarga olib boradi. Ya'ni birovning haqqini poymol qilishiga olib boradi. Shuning uchun har bir qilayotgan ishimizda u katta kichik bo'ladi.
boshqalarning haqqiga rioya qilishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Mana bugungi kunda ko'payib ketgan holat hammamiz bilamiz. Biror bir molning turi odamlarning ichida talabga talabi bo'lsa, ya'ni doimo odamlar shu narsani yaxshi ko'rib talab qilib oladigan bo'lsa, shuni qalbakirlashtirish juda urfga kirib qolgan. Qalbakirlashtirishni qiladigan odam o'sha mahsulotni nomini qo'yadi-da, chiqarib bozorga berib, o'zi bozor yurib turgan narsa u. Odamlar talab qilib oladi uni. Oldindan pulini berib ketib oladigan narsalar bo'ladi. Hatto tijoratchilar ham bozori yaxshi, bozori chaqqon narsalarni oldindan pulini berib oladi. Mana shunaqa holatda o'zgalarning haqqini poymol qilishadi. U narsani bozorda xaridorgir bo'lishi uchun uni egasi qancha xizmat qilgan, qancha mehnat qilgan, qancha mol-mulk sarflagan. Bu narsalarni hammasini inobatga olish kerak bo'ladi. Tijoratdagi mana muomalalarda ham odamlarni molini aytib, molini sifatini, aybini aytib sotishlikka har doim buyurilgan mana. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'plab hadislarda bunga buyurganlar. Taom sotib turgan odamni oldiga kelib, taomining ichiga qo'llarini tiqqanlarda tagiga ya'ni yomg'ir tegib qolgan bo'ladi, ustiga qurug'ini qo'yib qo'ygan bo'ladi. Buni so'raganlarda shunaqa yomg'ir tegib qoluvdi, shuni tagiga qo'ydim deydi. Shunda aytadilarki, kim bizga "Elman g'ashana falaysa minna" deganlar. Kim bizga shunaqa aldov qiladigan bo'lsa, bizdan emas deganlar. Bizdan emas deyishlik bu juda og'ir gap. Shunday ekan, tijoratdagi, kasbkordagi hammalarimiz to'g'ri gap aytib, to'g'ri holatda aybi bo'ladigan bo'lsa, aybini aytib sotishligimiz mana halol kasb qilishimizga sababchi bo'ladi. Shuning uchun ham ya'ni rostgo'y, omonatli savdogarlar nabiylar, siddiqlar bilan birga bo'lishadi degan va'dalar berilgan. Albatta bu muammoning yechimi Alloh taoloning haqlarini rioya qilingan kabi bandalarni ham haqqini rioya qilish bilan yuzaga chiqadi. Barakasiz ko'p moldan ko'ra kam bo'lsa ham halol pok barakali mol yaxshi bo'ladi. Haromdan sadaqa qilingan ko'p mablag' qabul bo'lmaydi. Haloldan oz bo'lsa-da qabul bo'ladi. Bu haqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar. Ya ayyuhan nasu innalloha tayyibun va la yaqbalu illa tayyiba. Innalloha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qala ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa qala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Qala wa dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadahu ila as-sama'i ya rabb ya rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudiya bil haram. فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Ey odamlar, albatta Alloh pokdir va faqat pokni qabul qiladi. Alloh mu'minlarga ham payg'ambarlarga buyurgan narsani buyurdi. Payg'ambarlarga payg'ambarlarimizga shunday dedik. Ey payg'ambarlar, pok taomlardan tanovul qiling va ezgu ish qiling. Albatta men qilayotgan ishlaringizni bilguvchidirman. Alloh taolo mu'minlarga aytdi: "Ey iymon keltirganlar, sizlarga biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yenglar." Uzot alayhissalom bir kishi haqida aytdilar. U uzoq safar qiladi. Sochlari to'zigan, usti boshi chang, qo'lini osmonga cho'zib, "Ey Robbim, ey Robbim" deydi. Vaholanki, yegani harom, ichgani harom, kiygani harom, harom bilan ozuqalangan. Qanday qilib uning duosi qabul bo'lsin. Demak, harom moldan kiyinish, yeyish, ichish bandaning duosini ijobat bo'lmasligiga sabab bo'lib qolar ekan. Ijobat bo'lishidan to'siq bo'lib qolar ekan.
Hammamiz bilamiz, duo bu ibodatning mag'zi, mu'minning quroli hisoblanadi. Ana endi mana shu holatda shunday fazilatlardan mahrum bo'lib qolar ekamiz. Bu haqda ulug'larimiz, sahobalardan ba'zi bir rivoyatlarni keltiramiz, harom luqmani yemaslik haqida. Mana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning xalifalari, u kishi bilan Hiro g'orida birga bo'lgan Siddiq laqabli hammamizga ma'lum Abu Bakr radhiyallohu anhu, u kishiga bir xizmatchilari bir taom olib kelibdi. Taomni yeganlardan keyin uni so'rabdilar, bu nima edi debdilar. Desalar, o'sha xizmatchilar aytibdiki, jahiliyat paytida bir odamni aldab o'shundan pul olgandim, shu puldan narsa sotib olib kelgandim degan ekan. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu barmoqlarini og'izlariga tiqib haligi narsani qusib tashabdilar. Keyin aytdilarki, "Law lam takhruj hadhihi al-luqmatu illa ma'a nafsi la-akhrajtuha." Agar mana shu luqma meni jonim bilan qo'shilib chiqsa ham men uni chiqarib tashar edim debdilar. Uni ortidan Allohumma inni a'taziru ilayka mimma hamalatil uruqu va xolatil am'a. Ey Robbim, men tomirga singib ketgan va oshqozonga aralashib ketgan narsadan sendan uzr so'rayman debdilar. Mana shu joyda bizga ulug'larimiz harom luqmaga qanaqa munosabatda bo'lganlari, hattoki o'zlari bilmagan holatda birov olib kelib qo'ygan, ya'ni u luqmani haromligini bilmaganlar, yeb qo'ydilar, lekin shuni chiqarib tashlagan ekanlar. Bu narsa Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan ham rivoyat qilinadi. Bir kuni sutni olib kelishganda sutni ichib, bu sutni yaxshiligidan taajjublanib, bu qanaqa sut edi deb so'rasalar, sutni olib kelgan odam aytibdiki, sadaqaning tuyalari suvda turgan ekan, ya'ni sug'orilib turgan ekan, shulardan sog'ib keldim debdi. U kishi ham barmoqlarini tiqib ana o'sha ichgan narsalarini qayt qilib tashlagan ekanlar. Chunki bu zakot uchun qo'yilgan, ya'ni suv ichib turgan tuyalarni suti ekan. Ana u narsa ham halol bo'lmaydi. Shunday ekan, har bir musulmon kishi doimo halol kasb qilishga harakat qilishligi kerak bo'ladi. Harom va shubhali mollardan qochish kerak bo'ladi. Zero qiyomatda kishi qayerdan topib, qayerga sarflaganini hisobini bermaguncha oyoqlari o'rnidan jilmaydi. Bu ham hadis sharifda keladi. Endi yana bitta bir sizlarning e'tiboringizni qaratadigan tarafi, halol harom deb ko'p gapirdik. Halol yoki harom qilishlik kimni haqqi degan savol. Albatta bu Alloh taolo va uning rasulining haqlari hisoblanadi. Hech kim o'zicha bir narsani halol yoki haromga chiqara olmaydi. Dinimiz mukammal bo'lgani sababli halol ham harom ham aniq bayon qilingan. Bu haqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar. Al halalu bayyinun wal haromu bayyinun va baynahuma mushabbahat la ya'lamuha katirun minan nas. فَمَنِ اتَّقَ الْمُشَبَّهَاتِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ. Halol ham ochiq, ochiq, harom ham ochiq, ularning o'rtasida shubhali narsalar bor. Ko'p odamlar buni bilmaydilar. Kim shubhalardan saqlansa, dini va obro'sini pok saqlaydi deyilgan. Ya'ni shariatimizning qoidalariga ko'ra haromni halolga chiqarish mumkin bo'lmagandek, halolni ham haromga chiqarish mumkin emas. Qur'oni Karimda shunday deyiladi: "Ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallohu lakum va la ta'tadu innalloha la yuhibbul mu'tadin." Ey iymon keltirganlar, sizlar uchun Alloh halol qilib qo'ygan narsalarni haromga chiqarmang va haddan oshmang. Zero Alloh haddan oshuvchilarni yoqtirmaydi. Ya'ni halol narsani harom deyishlik ham harom narsani halol deyishlik bilan barobar ish hisoblanar ekan. Bizni Hanafi mazhabimizda asl qoidasi, ya'ni bu narsalarni
mubohligi narsalarning mubohligi hisoblanadi. Ya'ni hukmi noma'lum bo'lgan narsani haromligiga dalil topilmagunicha uni harom deb aytishga hech kimning haqqi yo'q, balki o'sha narsa muboh holatida qoladi. Endi hozirgi kunimizda bu narsa harom ekan, bu narsa harom ekan degan narsa juda ko'payib ketgan, xususan internetda, mana shu Telegram kanallarida. Albatta musulmon kishi haromdan hazar qilish kerak, lekin halol narsani harom deb qo'yishdan ham o'zini tiyish kerak bo'ladi. Chunki mazhab boshlarimiz Abu Hanifa, Imom Molik, Imom Ahmadlar ham ana shu harom so'zini ishlatishda juda ehtiyotkor bo'lishgan ekan. Sababi Qur'oni Karimda bundan ogohlantirish sifatida oyatlar kelgan. Mana shu oyatlarning birida وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتِكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ Alloh nomidan yolg'on to'qib, tillaringizga kelgan yolg'onni gapirib, bu halol, bu harom deyavermanglar. Chunki Alloh shaniga yolg'on to'qiydigan kimsalar sira najot topmagaylar, deyilgan ekan. Ana shu nuqtai nazardan ulug'larimiz, ulamolarimiz haromni halol yoki halolni harom deyishdan juda ehtiyot bo'lishgan ekan. Alloh taolo hammamizga o'zini diniga amal qilishligimizda yordamchi bo'lsin. Kasbkorlarimizga baraka bersin. Hammamizga haloldan topib, halolga sarflashlikni Alloh muvaffaq aylasin. Allohni haqlardan qo'rqqanimizdek bandalarni ham haqqiga tajovuz qilishdan qo'rqishni Alloh hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.